Yedi. Nimani qichidimi yo bacha? Dada, uylantirasizmi, yo'qmi? Normal qiz topsang, uylantiraaman-da. Uylantirmasangiz, man nimam kesaman, o'g'lingizdan ayrilasiz keyin. Yedi. Nimani kesasan? Chakalak tomirimni kesam. Bacham, sen o'zingni bosib ol. Och qolgan kuchukka o'xshab unaqa yopishma. Tushundingmi? Qaytib ko'rmagin. Uylanish o'zini ham vaqti bor. O'zi hamsoyangina aravachani olib kelib, kirpich toshimiz. Hamsoya! Ha. E, kelin, yaxshimisiz, tinchmisiz? Qo'rman, kelin. U, nimalar shishibdimi? Tushunmadim. Nima tushibdi? Nima, nima boku, nima boku? Nimaga olaman do'st? Hozir chopaman. Nimalar yuriysan? Nimami? Tilingga. Nima tushar ekan? Ana uxlaganda shishadi-ku. Ko'z, ko'z. Ha, ko'z desang bo'lmaymi? Tuzga aytsang bo'ladi shuni. Nimaga kelanting? G'altaga kelantik, kirpich tosh o'tirgandik. Qanchada ketirasan? Bir soatda olib kelamiz. Hayda. Qo'y, hozir kirpich toshimiz bor. To'g'rimi? Manga qarag'an, buqang sotilolmish deb eshitdim. Ha, sotilyapti. Buqang manga sot. Qancha berasan? 3 million beraman. 3 million buqam nimasini beraman? E, nimasi? Tappisini. Ha, shuni, ana shuni. Hay, odamlardan eshitdim, sotilyapti arzon deb aytdilar. Qaysi odam aytdi arzon deb? Ana xususidan eshitdim. Hussi? Hussi ham nimam yebdi, sen ham nimam yebsan, haymi? Buqa sotilmaydi, yur, ketdik.